Mamma Karile, vaši super orto lebu, dočas original, mamma tik jozular, jo kolila tik sile, kak brinada kolila sklate, padel kasmas original, očkenda, už dikevate, serij se bor, imaš naka elektrorangi, da opje pojem za selo užun, kelesnjam hidmangi, judem, jokade. Ochdan o'sha hidi gupillab kelyapti. Bilaman, o'zbek xalq ayollari o'zidan ko'proq turmush o'rtog'ini sevadi. Bu nosinglar ham o'zingizni sevasizlar, ham turmush o'rtog'ingizni yana ham ko'proq sevishiga sababchi bo'lasizlar. Hidlari juda ham zo'r ochganingizdan va bu hidi chiqadi. Yuvib chiqqaningizdan keyin badaningizni shirin qilib surib olasizlar va o'zingizdan приятный hid kelib tursa, maza qilib yurasizlar kun davomida. Va biroq issiq kunlarda hamma ham terlaydi. O'sha terlaganingizda keyin ter hidi emas, mana mashina hidi chiqadi. Ayniqsa kechqurun yuvinib chiqqandan keyin surib yotsanglar yana ham maza qilib uxlaysizlar. Xullas, bularimiz original, boshqa joylarda 190 mingdan 180 mingdan sotilyapti. Bizada katta skidkada xarid qilsanglar bo'ladi. 12 ta viloyatga dastlabki xizmatlarimiz bor. Ulgurib olishinglar mumkin. Mana korobkalarni ochganingizda ichidan shunaqa ma'lumotli qog'ozchalar ham chiqadi.